Hozir, hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Rahim ota. Tinchlikmi? Tinchlik. Sizga bir ishim bor edi. Rahim ota, yoshingizni hurmat qilaman. Xo'jayinim o'tgandan keyin ko'pchilik sovchi qo'yishdi. Agar o'sha niyatda kelgan bo'lsangiz, men turmushga chiqish niyatim yo'q. Hajga bormoqchi edim, niyat qiluvdim. Qo'shnim muhtoj bo'lsa, man qanday qilib hajga boraman? Mana shu yiqqan pullarimni sizga olib keldim. Olib ishlating shuni. Man boshqa safar boraman nasib bo'lsa. Oling, man roziman. Faqat bir iltimosim bor. Hech kimga gapirmang. Hech kimga gapirmang. Hajga bormoqchi edim, niyat qiluvdim. Hurray! Endi biza boy biza. Oyi, qo'shnilar, yegon pichinadan olib berasizmi? Olib beraman, o'g'lim. Olib beraman. Hurray! Oyi, yana qarz oldingizmi? Hech kimga gapirmang. Xo'pmi? Hech kimga aytmang. Yo'q. Qarz olganim yo'q. Qarz olganim yo'q. Xudo xohlasa, seni davolattiramiz, bolam. O'rtoqlaring bilan yugurib, yugurib o'ynaysan. Shu insonni menga ro'para qilganing uchun senga shukrona deyman, Allohim. O'sha insonni mushkullarini oson qil. Yig'ib turgan pullaringiz borda, shuni berib tursangiz, keyin man sizga tayyorlab hammasini zo'r qilib beraman.